200 ming dollarga sotilgan qo'zi shu. Mashalloh. 5 oylikmi hozir bu? 10-mart tug'ilgan, 5,5 oy. 5,5 oylik. 10-mart. 5,5 oylik qo'zi mana. Seleksiya natijasi mana. Buni chiqarish uchun endi qanchadan qancha qo'ydan chiqib kelganda bu hozir. Buni enesi Narbudonning qizi. Buning enesida da ish bor, o'ta zo'r qo'y. Ha, to'xtang, ana endi shuni ayting. Ena tomonda ham ish bor buni, to'g'rimi? Ena tomondan ham, ota tomondan ham kelyapti qon. Ошондой. Жакшы козу алыш үчүн энеси дагы, атасы дагы өтө зор болуш керек да. U tomon ham, bu tomon ham bu yaxshi bo'lishi kerak. Эми козу биринчи ошо цвети, ранги. Эми баш буягын ары чагып алыптыр, эми азыр кичине башкача болуп атат. Ari chaqib olibdimi, o'zi shunaqami? Жок, ары чагып алыптыр. Чече эле жок эле. Yo'q, endi. Эми горбонос эми чыгат. Эми кулактары Кулагы 21. Og'ir, og'ir. 21.